Kim u? Greta Xidekka tegishli sumkani olib keldim. Oh, katta rahmat. Qayerdan topdingiz? Metroda unutibsiz. Ah, azizam, yomg'ir yog'ishiga qaramay ovora bo'libsiz. Bir finjon qahva icharsiz, balki hozirgina qaynatgan edim. Do'stlarim menga yopishqoq saqichsan deyishadi. Shamlar qayerda? Kichkina shkafchada. Samantha Beyl, Frensis Makkallen. Topdingmi? Ataylab sumkalarni shahar bo'ylab tarqatarkan. Kimdir olib kelishini biladi-da. Shulardan biri sen.